Dubay offline kursingiz qabul yana qachon ochiladi? Men qo'shila olmadim. 2900 dollar topdim. Narx oshib ketmaydimi? Dubay offline kursimiz endi bu yil boshqa qabul ochilmaydi. Keyingi yilga bo'lishi mumkin, lekin narxlarni oldindan aytish qiyin. Menimcha, katta ehtimol bilan narxlar yana ko'tariladi. Lekin sizda imkoniyat bor. Dubay offline kurslarida berilayotgan ma'lumotlarni siz yarmidan ham arzon narxiga Toshkentdagi kursimizda o'rganishingiz mumkin. Sizda savol tug'ilishi mumkin: siz Dubayda bo'lsangiz, biz Toshkentda qanday o'rganamiz? Zo'r yangilik shuki, xudo xohlasa, yangi yildan keyin men Toshkent shahriga safar uyushtiryapman va bir necha kunlik safarim davomida obunachilarimiz bilan birgalikda master klass uyushtiramiz, ular bilan uchrashamiz va aynan o'sha master klass davomida siz Toshkent shahridagi offline kurslarimizda shaxsan meni o'zimdan dars olish bo'yicha to'liq ma'lumotlarga ega bo'lasiz. Va albatta va'da beraman, uning narxi Dubay offline kursiga nisbatan ancha arzon bo'ladi. Agar o'quv kurslarimizga qo'shilish haqida sizda savollar bo'lsa, bosh sahifadagi link orqali master klassimizda qatnashish uchun ro'yxatdan o'ting, batafsil ma'lumot beriladi.